Assalomu alaykum do'stlar, Avtoobzor kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan men Muslimbek Yo'ldoshev. Do'stlar, bugungi dasturimizning mehmoni Chevrolet Captiva'ning 2-chi avlodi haqida bo'ladi. Do'stlar, Chevrolet Captiva'ning 2-chi avlodi 2021 yildan boshlab ishlab chiqarilishni boshladi. Mashinamiz juda ham nozik didi bilan ishlangan do'stlar, juda ham chiroyli. 1-chi avlodiga umuman o'xshaydigan taraflarini ko'rmadim men. O'zlaringiz fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldirasizlar do'stlar. Bu mashinamiz chet el davlatlarida ishlab chiqarilishini boshladi. Ajab emas, O'zbekistonda ham ishlab chiqarilib qolsa. Do'stlar, video qiziqarli bo'ladi degan umiddaman. Всем приятного просмотра и погнали. Chevrolet Captiva 2021 avtomashinamiz 1-chi avlodidan juda katta farq qiladi do'stlar. Ko'rib turganlaringizdek, oldidagi faralarimiz, orqa faralarimiz, oblisovkalarimiz, tumanli faralarimiz, orqadagi gulishtirlarimiz, orqadagi zadniy chiroqlarimiz hamma-hammasi 1-chi avlodidan juda katta farq qiladi. 1-chi avloddagi orqa faralari katta edi. Bu 2-chi avlodda esa ingichka qilib ishlangan. Ko'rib turganlaringizdek, oldi farasi ham juda ingichka qilib svetodiodli faralardan foydalanilgan. Mashinamizda xrom elementlari ham juda ko'p joylarda foydalanilgan. Ko'rib turganlaringizdek, oldi reshotkalarimizda, orqa kapotlarimizda, Chevrolet yozuvlarida, Captiva yozuvlarida va yon taraflarimizda ham ko'rib turganlaringizdek, oynaning pastida xrom elementlari ishlatib o'tilgan do'stlar. Bu ham albatta o'zgacha chiroy berish maqsadida qilingan. Mashinamiz juda ham chiroyli qilib ishlangan. 1-chi avlodidan hech qanaqangi o'xshash joylar yo'q 1-chi avlodiga. Bu mashinamiz 2021 yilga mos, zamon talablariga mos jihozlar bilan jihozlangan. Ko'rib turganlaringizdek, svetlarimiz svetodiodli faralar, diskalarimiz ham o'ziga yarasha juda chiroyli qilib ishlangan do'stlar. Razmerini aniqini bilmadim balonlarimizni. Do'stlar, bu mashinamizning ichki salon qismi qanaqa ekan deb qiziqayotgan bo'lsalaringiz, ichki salon qismiga o'tadigan bo'lsak, ichki salon qismida ham hech qaysi joyi 1-chi Chevrolet Captiva'ning 1-chi avlodini eslatmaydi do'stlar. Bunda juda katta вообще boshqa nima desam ekan, Chevrolet Captiva'ni hech qanaqa joyi eslatmaydi. Mashinamizning salon qismida nimalarni ko'rishimiz mumkin? Albatta, birinchi bo'lib ko'zimiz tushadigan joyimiz kattagina monitorimiz do'stlar. Monitorimizning katta qilib ishlangani o'zgacha torpedamizga o'zgacha chiroy berib turibdi. Mashinamizda airbag tizimi ham maksimal darajada qo'yilgan, himoyalik jihatdan juda kuchli deb aytsak mubolag'a bo'lmaydi do'stlar. Avtomat korobkada 6 bosqichlik avtomat korobka qo'yilgan mashinamizga elektrik ruchnoy tormoz tizimlari va elektronik steklopodyomliklar, elektronik steklopodyomliklar, baka oynalarimizni ligrovka qilish va eshikni qulflab ochish, shoferning eshigining afishka qismida joylashgan knopkalarimiz, bosqich knopkalarimiz va bu mashinamizda sidinalarimiz to'liq chuxoldan kojadan, chuxollari to'liq kojadan tikilgan, yarim koja, yarim material emas, 100% kojadan tikilgan chuxollarimiz va barlarimiz ham, skor rechaklaridagi chuxollari ham hammasi bir xil kojadan foydalanilgan. Rollarimizda ko'rib turganlaringizdek, multi-roll, cruise control, climate control hamma knopkalari mujassam. Ko'rib turganlaringizdek, stop start albatta bu ham zamon talablariga binoan, zamon talablariga javob beradigan darajada maksimalni zamonaviy qilib ishlangan bu mashinamiz. Tarpetki qismimiz esa plastmas va koja aralash qilib ishlangan. Ko'rib turganlaringizdek, juda ham chiroyli nozik did bilan ishlangan, koja oq koja va qora plastikdan ishlangan do'stlar. Sidinalarimiz esa elektrikli ligrovka bo'ladigan sidinalar do'stlar. Ko'rib turganlaringizdek, mashinamizning orqa qatoriga o'tadigan bo'lsak, orqa qatorimizda nimalarni ko'rishimiz mumkin? Orqa signallarimiz ham xuddi oldingi signallarimiz qatori bir xilda koja qilib tikilgan chuqurlari, eshik obshivkalarimizda esa kolonkalarimizni ko'rishimiz mumkin va eshikni tutqich ushlag'ichlari kojadan tikilgan oppoq kojinli materialdan ishlangan.
Va do'stlar, orqada o'tirgan odamlarimiz ham bemalol vehlop, ya'ni havo tizimini bemalol boshqarib, ligrovka qilish imkoniyatiga ega. Va do'stlar, mashinamizning 3-chi qatori, ya'ni eng oxirgi qatoriga o'tadigan bo'lsak, oxirgi qatoriga 2 kishi uchun o'rindiq qo'yilgan, 2 kishi uchun ham bemalol keng ko'rib turganlaringizdek do'stlar, bu yerda ham bemalol vehlop tizimlarini boshqarish va bakalashkalarimiz uchun joy. Hamma-hammasi mujassam. 3-chi qatorimizda ham, 3-chi qatorimizning signallari ham kojinli chuqurlar bilan tikilgan. Mashinamizning 3-chi qatoridan keyin esa bagaj qismiga o'tamiz do'stlar. Bagaj qismida ham ozgina joy qolgan. Signallarimizni maksimal darajada ligrovka qilib qo'yganimizdan keyin biron nimalar qo'yish, masalan, bemalol biron bir buyumlarimizni qo'yib qo'yish uchun joy bor, yo'qdan ko'ra bor do'stlar. Qaytgandek do'stlar, eng главный narsalarimiz esdan chiqdi. Mashinamizda panoramik look ham bor. Xuddi Malibu 2-nikiga o'xshaydigan elektrichka ochilib yopiladigan panoramik lookimiz ham bor. Bu ham katta pluslarimizdan desak mubolag'a bo'lmaydi do'stlar. Mashinamizda do'stlar, yana pluslardan aytib o'tadigan bo'lsam, 180 gradslik kameramiz ham bor. Bu ham juda katta pluslardan biri, parkovkalarga qo'yishda juda katta as qotadigan plus taraflarimizdan biri hisoblanadi. Shunday qilib do'stlar, videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldirishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr do'stlar.